1 soat ichida mashinangizni avtosalonga olib kelib, trading xizmati orqali baholatib, yangi mashinani o'zi bilan olib chiqib ketsangiz bo'ladi. O'rtoqlar, men hozir bank, sug'urta, avtokredit sohasida 10 yildan ortiq tajribaga ega Kamol opam zaiflarning oldiga keldim. O'zimni qiziqtirgan avtokredit sohasidagi ba'zi savollarni berib ko'rmoqchiman. Kamol opa, menda Spark mashinasi bor. Ko'p joydan trading xizmatini qidirdim. Lekin qanaqadir tushunarsiz ma'lumot berishyapti menga. Shu trading xizmati haqida ozgina ma'lumot bersangiz ham men uchun, ham obunachilarimiz uchun foydali bo'lardi. Qarang, bizda Muhammad Zoir trading xizmati O'zbekiston bo'yicha faqatgina bizning avtosalonimizda mavjud. Trading xizmatida ko'plar so'raydi, nima deganida? Trading bu eski mashinasini olib kelib, yangisiga almashtirish, ya'ni 2010-yil va undan yuqori bo'lgan mashinalarni olib kelasiz, bizga topshirasiz. Bizning o'zimizning servis xizmatchilarimiz bor. Ular narxlaydi, hammasini tekshiradi. Narx bergandan keyin qanaqa mashinaga almashtirishingizga qarab, o'sha razницасini hisoblab beramiz. Razницасы agar sizni qoniqtirsa, almashtirish huquqiga egasiz, agarda qoniqtirmasa olib ketaverasiz. Bu trading xizmatini narxlashi 80 ming so'm turadi bizda. Agarda sizni qoniqtirsa, yetmagan summasini avtokredit yoki naqd pul ko'rinishida to'lab ketsangiz bo'ladi. Tushunarli. Mashinalar bo'yicha ham aniq kategoriyalar bormi? Misol uchun yuk mashina yoki ular? Yo'q, yuk mashina emas, faqat Chevrolet mashinasini qabul qilamiz. Ya'ni mana bir xil Epica ham Chevrolet, Monza ham Chevrolet deshadi. Yo'q, bizda Matiz'dan tortib Nexia 3, Nexia 2, Nexia 1, undan tashqari Damas, Van, Lambo, kombilarni olib kelishadi va almashtirib ketishadi. Lekin Epicalar bilan Monzalarni olmaymiz. O'rtacha qancha vaqt oladi bu? Ya'ni mashinani olib kelib, o'rtacha 1 soat. 1 soat hammasi hal bo'ladi. 1 soatda hal bo'ladi hammasi. Tushunarli. Xullas o'rtoqlar, uzoq 1 soat ichida mashinangizni avtosalonga olib kelib, trading xizmati orqali baholatib, yangi mashinani o'zi bilan olib chiqib ketsangiz bo'ladi.